Samoy kuzatuvchilar, assalomu alaykum. Gapni qisqasi, mana Urganch shahrida ko'rib turganlaringizdek, bu tarafi shahar markazi, bu tarafi Xonqa yo'li ustida mana bir o'zgacha bir boshqacha uslubda yana ish boshladi. Mana свет qilib ko'rib turganlaringizdek, ijodibodorligini e'tibor qiling, dizaynlariga e'tibor qiling. 78 funksiyali mana chiroyli qilib boshlab yubordik. Chiroylarga keldik. Montajlarni e'tibor qiling. Mana kattasi uslubga e'tibor qiling. Yaxshilab montaj rejalariga герметический коробка, предположено, fazoga gazlantiruvchi двигатель, yangicha uslublar, haqiqiy Italiya motor pompa. Buni самое главное nimasi? Narxi mana shu joyidamiz. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Mana ko'rib turganlaringizdek bir o'zgacha uslub. Narxlari hammambop. Pastda, tepada telefon nomerlarimiz bo'lishi mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.